Sehrli eslatma. Birinchi, bugun albatta vaqt topib, ertangi kun uchun mo'ljallangan mashg'ulot bilan tanishib chiqing. Siz bir nechta fotosuratlarni oldindan tayyorlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi, mo'jizaviy amaliyot. Mo'jizaviy eslatmali yozuv shukronalikni his qilish uchun 10 ta sabab deb nomlangan birinchi mo'jizaviy amaliyotning birinchi, ikkinchi, uchinchi punktlarini takrorlang. Ertalab uyqudan uyg'ongan zahotingiz shukronalikni his qilish uchun 10 ta sababdan iborat yangi ro'yxat tuzing. Har bir sababni oxiriga nima uchun shukr qilayotganingizni qo'shib yozib qo'ying. Ro'yxatni diqqat bilan ovoz chiqarib yoki ichingizda o'qing. Har bir sababni o'qiganingizdan so'ng alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah deb 3 martadan takrorlang va bunda shukronalik hissini chuqurroq his qilishga harakat qiling. Uchinchi, yotoqxonangizga uyquga yotishda ko'zingiz tushadigan joyga ushbu eslatma beruvchi yozuvni osib qo'ying. Shukr qilganga albatta ko'paytirib beriladi. To'rtinchi, kechqurun uyquga yotishdan oldin ushbu yozuvni o'qing. Allohning shukr qilgan bandasiga ziyoda qilib berishi haqidagi qasamni eslang. So'ngra siz bilan sodir bo'lgan eng yaxshi lahzalarni yoki voqeani eslang. Kunning eng yaxshi lahzasi uchun Allohga hamd ayting, ya'ni alhamdulillah deng. Beshinchi, keyingi 26 kun mobaynida ushbu mashqni har kuni kechqurun bajaring. Allohga hamd aytib, shukronalikni his qilish sizga qanday yaxshiliklarni kelishiga va hayotingizga qanday zo'r o'zgarishlarga sabab bo'layotganini, bu holat qanchalik yoqimli ekanini 1-2 qator qilib yozib qo'ying. Albatta shunda shukronalikni his qilishni o'z-o'zidan xohlaydigan, bunga o'z-o'zidan intiladigan bo'lib qolasiz. Bu esa juda muhimdir. Masalan, Allohga hamd aytib, shukronalikni his qilishim menga mana shu kabi o'zgarishlarni, mo'jizalarni olib keldi. 7. Shu bugunoq ertangi mo'jizakor mashg'ulot materiallari bilan tanishib chiqing. Keyingi mashg'ulotlarda sizlarni kutib qolaman. Muhimi, sidqidildan berilib harakat qiling. Yangi, foydali, rivojlantiruvchi ilmlarni o'zlashtirishda Alloh yor bo'lsin. Marhabo Sobitjanovna.